To'g'rida darvozadan kelasizlar, chap qo'lga burilasizlar, sal o'rtaroqda mana o'zimizda akamizni ko'rasiz mana. 3 million 900 ga ketdi mana. Sir variantidan ekan, qadrli o'quvchilar. Hozirdan kirgandan keyin mana zilonni zonaga kelsalar, sog'ligiga kafolat ha. 06 mi 16 mi? 0600 ha. Qora tim qora zo'ridan ekan. Kommentariyada fikrlaringizni kutaman. Zang bilan solishtirasizlar. Qaysi bozor arzon? Nechmi? Qancha deyapsiz? 35. Afg'onmi? Kimga urug'likka afg'on kerak bo'lsa, nomerini tashab ketdik. Biza qo'shadida narxini 910 million deb o'tiradi. Mana akamiz o'zi arzon, mana shunday hisorlar chiqib qoladi, kashdan qo'raga qo'shib o'rgandan keyin narx ham patolog bo'ladi-da. Assalomu alaykum. Jasur o'z kanalining obunachilari, bizni uzoq yaqindan ko'rayotgan akalar, ukalar, hurmatli YouTube ixlosmandlari va kanal obunachilari do'stlar, mana bugun biz Surxondaryo viloyati Termiz shahri Markaz Mol bozoridan videorolik tayyorlashga qaror qildik. Bugun hafta kunlaridan yakshanba 23 avgust 2026 yil. Bugungi videolarimiz qo'y-qo'shqor qatoridan bo'ladi. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosishni unutmanglar. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Videolarimizda hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizga yangi obuna bo'lganlar podpisatsiya qilib like tugmasini bosishni esdan chiqarmang. Shunda biz qo'y borayotgan videolarning birinchilaridan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar. Do'stlar, bizdan yiroqlashmang, biz videolarni boshladik. Qadrli obunachilar, kecha Zang mol bozori dedim, narxlar tashagan, anchagina quladi narxlar. Biz mana Termiz mol bozoridaman. Endi Termiz mol bozorini yoritamiz, qo'ldan kelgancha narx-navolarni. Qani ko'ramiz, narxlar balandmi, pastmi? Mana echkiloq so'ragan aka-ukalarimiz bor edi. Ko'pincha kommentariya keladi menga, echkiloqlardan bo'lsin deb qayta kommentariya keldi. Mana o'zi jammini ko'rasiga keldim, Azamat qassob jiyani. Ko'ringlar, mana selli echki uloq taka kirgizgan 1 million 200 dan boshlanadi 2 milliongacha. Mana bular 1,5 ekan. Takachalari, qadrli obunachilar. Har xili bor. Shu 1 million 200 dan 2 milliongacha. Saylab olasizlar. Endi quyug'i katta kichikligiga qarab narxlari ham. Saylab tanlab olaverasizlar. Mana bu qo'rada ham bor. Mana endi to'g'ri tushunasizlar, bir ikkitalari bor. Egasi yo'q, egasi ketgan deydi. Shunday bo'lsa ham mana qo'ldan kelgancha yoritdik, lekin egasi bo'ladi. Mana shu yerda o'tiradi, mana qizil kepkali bola. Ular 5 million 300 dan deyapti. Sog'liqlarni kichkinalarni 2,5 milliondan, 3 million 200 dan deyapti. Har xili bor bularni ham. Ketgan bunday aytgisi kelmaydi. Shunday bo'lsa ham biz qo'ldan kelgancha yoritamiz. Biz iloji boricha ko'proq video olishga harakat qilamiz, lekin shunday bo'lsa mana shunaqa bozorda uchrab turadi bitta ikkita. To'g'ri tushunasizlar. Bola saviya nima deydi, tayyor emasmi bilmayman. Vodiynikiga o'xshab uchrab turadi bitta ikkita, baribir har bozor bor. Shunday bo'lsa ham sizlar uchun yoritib ketaveramiz. Iloji boricha bo'yni aytganda ko'proq video olishga harakat qilamiz, lekin mana shunaqalarni deb to'g'ri tushunasizlar. Videomiz qisqa bo'ladi. Lekin mayli, sizlar uchun qo'ldan kelgancha yoritamiz. Jammi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, tinchmisiz? Mana ukamizniki bor bu yerda, o'zimizda. O'zi tushum narxini o'rganamiz. Nech pul bo'lyapti? 4 million 600 deyapman. 4 million 600 ha? Aytilishi. Ko'zi qo'shqor o'tgan ekan. Akamda turingchi? 4 million 600. Bitta burada ukam. Mana ko'ringlar, ko'zi qo'shqor, qadrli obunachilar. So'radim bozor. Qancha? 4 millionga bermayapsan ha? 4 millionga berilmayapti. 4 million 400 bo'lsa mana shuni berib orar ekan, qadrli obunachilar. Bular ham sendan ha? Nech bilyapsan bularni? 4,5 million. Mana bu 4,5, mana suyagi yeriga 5,5 ha? 5 deyapsan ha? Suyagi yeriga 5 ekan, qadrli obunachilar. Ko'ringlar. Savdo qancha bo'ldi bunga? Savdo bo'lmadi. Ertalab tong sahar savdosi bo'lmagan ekan bular, lekin mana shuniki bo'lgan ekan. Nech bilyapsan sen ukam? Bular nech pul? 3,5 million ha? Ikkalasi. Urg'ochimi deyman ha? To'qli ekan. 3,5 milliondan ekan. So'radim bozor? So'ramadi hali. Bozor hali so'ramagan ekan. Mana ko'ryapsizlar. Bu baraka bo'ldimi deyman? Qanchaga ketdi? 33 ga. Qo'chqorchami? Shu yilgi ertachi qo'zi ekan, 33 ga baraka bo'ldi mana shu qo'zimiz. Qadrli obunachilar, ko'ringlar. Mana bu yoqda ham bor ekan qo'zilar. Nech pul ekan bu qo'zilar? Yaxshimisizlar? Ikkalasi bir joyda, urg'ochimi? Urg'ochi ekan, ikkalasi bir joyda 5 million ekan. Bunisi yerigroq ekan, unisi kichikroq ekan, qadrli obunachilar, mana ko'ringlar. Endi bu yoqda yana bitta bor ekan. Ya mana bu ham sizlardanmi?
Nechi pul ekan bular? Donasi 5 milliondan. To'qlimi bular? O'zi. Qo'zi. Qo'chqormi, urg'ochimi? Qo'chqor ha? Ikkalasi ham qo'chqor qo'zi ekan. Savdo qancha bo'ldi? Savdo 4,5. Savdosi 4,5 donasigami? Savdosi 4,5 bo'lgan ekan, qadrli obunachilar. Ko'ringlar, semizroq ekan, bularga nisbatan suyagi ham yirik ekan. Qani? Bu nechi pul ekan bu? Sovliq. 15 deyapmiz aka. Qani bunday o'tiringchi. Nechi pul ekan aka bu? Savdo bo'lyapti aka. Qancha bo'lyapti savdo? Ikkalasi 10 million bo'lyapti. Ikkalasi 10 million. Qisira. Qisir ekan. Sovliqimiz ko'ringlar, semiz ekan lekin mana bunisi ham semiz ekan. Ikkalasi 10 million savdosi bo'layotgan ekan. Aytilishi qancha donasini? Aytishimi? Ha, 15. 6 million 500 dan ekan donasi. 10 millionga ikkalasini so'rayotgan ekan. Qadrli obunachilar. Davom etamiz mana. Hozir sog'ling yaxshimi? Charchamayapsanmi? Nechi pul lepsan? Rahmat, rahmat. Nechi pulda? 7,5 dan. Hozir savdosi bo'lyapti. Aytilishi 7,5 dan. O'zimni mahallamdan bola ko'ringlar. O'zimni do'stim. Aytilishi 7,5 dan. Savdo qancha bo'lyapti? 5,5. 5,5. 5,5 dan so'ralyapti mana. Yaxshi qo'chqorlar ekan, ko'ringlar, boqishga. Mana buni ko'ringlar, mana bunisi ham. Mana bunisi semizroq, suyagi yirikroq ekan. Davom etamiz. Mana bu yerda qo'zilar ham bor ekan. Aka nechi pul ekan? Qo'chqormi? Nechi pul? 5. Aytilishi 5. Savdo qancha bo'ldi akam? Qancha? Endi keldik. Endi keldingiz a? Savdosi bo'lmagan, endi kelgan ekan. O'tgan yilga qo'zi qo'chqor ekan. Mana bular shu yilga ekan. Aka bulari nechi puldan? 3 dan tepa, ha? Aytilishi 3 dan tepa ekan. Qo'chqor urg'ochi akam? Ikkitasi qo'chqor, bittasi urg'och. Ikkitasi qo'chqor, bittasi urg'ochi ekan, ko'ringlar. Savdo bo'lmagan, hozir kelgan ekan bular. Uka nechi pul deyapsan buni? 1 million 200 takacha, yosh takacha 1 million 200 mana ko'ringlar. So'rayaptim bozor. 900 ga so'rayapti. 900 ga so'rayotgan ekan ukamiz takacha olib chiqqan, ko'ringlar qadrli obunachilar. Mana bu yoqda ham bor takachalar. Aka yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qalaysiz? Rahmat, rahmat. Nechi pul deyapsiz? 1,5 million. Donasini, ha? Donasi 1,5 dan. So'rayaptim bozor? Hozir keldi. Bittasi kichikroq, bittasi suyagi yirik ekan, ko'ringlar. Mana ikkalasi ham takacha 1,5 million. Hali savdo bo'lmagan. Davom etamiz. Ya nechi pul deyapsiz? Nechi pul deyapsiz, brat? Ha? 18 deyapti. Uni ham so'ramaganda ola. Aytilishi 18 ekan, savdo bo'lmagan ekan. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Nechi pulga so'rayapsiz? Mana shuni urg'ochimi? Qo'chqor. 37 ga so'ralyapti. Aka qancha deyapti? 4 million bering deyapti. 37 ga so'ralyapti. Qadrli obunachilar. Bu ham 4 mi akam? Ha, u ham 4. Qancha so'ralyapti? 3,5 so'ralyapti. Qo'zi kechki variantidan ekan. Mana ko'ringlar, shu yilga qo'zi. Mana bu o'tgan yilga bo'lsa kerak. Qadrli obunachilar. O'tgan yilga bu. Bu o'tgan yilgisi ekan. Mana ko'ringlar qadrli obunachilar. Savdo yaxshi bo'lyapti o'zi ertalabdan. Mana bu yoqda akamiz ham bor ekan. Takachalar nechi puldan ekan akam? 1 million 700 dan takachalarimiz 3 dona ekan-da. 3 dona ekan. 1 million 700 dan. Kichkina qo'zilar qancha deyapsiz? Kichkina qo'zilar 3 milliondan. Qo'chqor urg'ochi. Birov qo'chqor, birov urg'ochi ekan. Kattasi-chi? Kattasi 3,5 ekan, qadrli obunachilar. Mana narx-navolar. Mana bu o'rta qatorga kelaverasizlar mana. To'g'rida darvozadan kelasizlar. Chap qo'lga burilasizlar, sal o'rtaroqda mana o'zimizning akamizni ko'rasiz mana. Qisir sovliqlar shu 4,5 million, 4 million 200 dan. Savdolar 3 million 400, 3 million 500 dan bo'ladi. Saylab olaverasizlar. Qisirlari ham bor, bo'g'ozlari ham bor. Mana saylamaga hozir o'zi yo'q ekan, o'zi bo'lganda so'rardik. Lekin narxlari shunday bo'ladi bularni. Ko'pincha yo'qsizroq variantidan olib kiradi mana. Do'stim, ishlar yaxshimi?
Kayfiyat joyidami? Bo'lyaptimi? Ana nima gaplar? Ishi? Bo'lyaptimi? Farqi bormi qozoq bilan? Mayli, ishlarga omad. Qozoq go'sht olib kiradigan do'stimiz Shahboz. Shunga so'rayapman, qozoq bilan farqi bormi desam, 2 marta bizniki zo'r deyapti-da. Mana ko'ringlar, lekin bular ham yaxshi sog'liqlar. Faqat ozgina yem berish kerak, qarash kerak bularga. Do'stim, qalaysiz? Assalomu alaykum. Bularni qancha deyapsiz mana bularni? Mana shu kichkinani. 5 dan aytilishi. Qo'chqor qo'zi. Mana bu sog'liqlarchi? 4,5 dan tushib beradi. Katta sizdan emasmi? 4,5 dan ekan tushib berar ekan. Katta boshqa kishilar ekan. Sen necha pulga olding? Keling, qora. Oldingmi? 3 million 300 ga baraka bo'lgan. Qani? Bitta yurg'izchi u. To'qli ekanda. Qo'chqor. Qo'chqormi? Qani? Qo'chqorga o'xshamay, urg'ochiga o'xshaydi. Bo'ladi, barakasini bersin. Bosgan. Davom etamiz. Mana bu yoqda ham bor ekan. Aka necha pul ekan? 5 dan, ha? Qo'chqorlar, ha? Ko'zi qo'chqorlar o'tgan yilgilar 5 dan. So'radimi, yo'qmi? Bozor so'ramagan, ha? Bozor so'ramagan ekan. Ona bola ham bor ekan. Aka ona bola necha pul ekan? Ona bola. Bo'lak-bo'lakmi, yakkami? Necha pul? 5,5 ha? Onasini o'zi yakka ekan. Qadrli obunachilar. 5,5 ekan aytilishi. Buchi bolasi. 2,5 ha? Urg'ochimi deyman? Qo'chqor ekan, 2,5 ekan. Bu aytilishi qadrli obunachilar. Savdosi bo'lyaptimi shuni? Qancha so'rayapti? Birat qanchaga so'rayapsiz? O'zimiz akaxon-ku, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. 4 million 150 ga so'rayapti akamiz. Ko'ringlar, o'zimizda akaxonimiz bo'ladi, o'zi savdosini qilyapti. Mana shu lekin simjun qavurg'asi yo'g'on ekan. 4 million 150 ga so'rayapti. Lekin arziydi, ha? Yo'q, yakkani o'zini. Bolasi qo'chqorcha ekan. Bara, yana sizmi? Teshmisiz, bo'lyaptimi? Qani aylanalikchi bozorga nimaga? Yo'ladi yo'qish. Yaxshimisizlar? Surat yaxshi. Qalay? Yaxshimi? Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qani necha puldan deyapsiz bularni? 5 milliondan, ha? Aytilishi. So'rayaptimi? 4 million 400 million 300 so'ralayotgan ekan mana. Lekin mana bunisi chiroyli ekan, ha? Lotni ham ekan. Bo'ladigan qo'chqorcha ekan, qo'zi qo'chqor. O'tgan yilgi bular qadrli obunachilar. Bunisi kichikroq ekan, dumbasi pastga tashlagan ekan. Necha pul ekan bu sog'liq? Qanchaga baraka bo'ldi? Aka, bermaysizmi? 3 million 900 qisirmi deyman aka? 3 million 900 ga ketdi mana. Qisir variantidan ekan qadrli obunachilar. Davom etamiz. O'zimizda akaxonlarimizni ko'rasiz. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Rahmat. Savdoga kelib qoldimmi deyman. Maysgami. Etli, semiz, to'q, urg'ochisi bir qo'chqor bor. Aralash, ha? Deyapsiz, qani bor. Kelishadigan joyi bor, ha? Qani bor. Badallarni ko'ring. Yo, yaxshigina ko'rinib turibdi o'zi. Marosimlar uchun mana yaxshigina kilosi yengillaridan. Kelaverasizlar. Ko'p aytaman-ku, mana shu yerdan bozordan kirgandan keyin mana zillyonni zonaga kelsalar, sog'ligiga kafolat, ha? Kafolat. Telefon raqami aytib qo'yaylik bitta akam. 91lik 91lik 584 584 61 71. 61 71. Mana shu raqamga aloqaga chiqaverasizlar akamizga. Mana nechta kerak deslaring bu. Mayli akam, savdoingiz bersin. Ya, bu qatorda ham bor ekan. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ruslan, bemalol o'tiring. Necha puldan ekan kichkinalari? Kichkinalari 4,5. Kattalari 5,5. Kattalari 5,5 dan. Mana bulari 5,5 dan ekan. Kichkinalari 4,5 dan. Mana ko'ringlar qadrli obunachilar. O'zimizni akaxonlarni ko'rasiz. Mana. Mayli, savdolayversin. Davom etamiz endi. Yuramiz, o'rta qatorga yuramiz. Aka necha pul ekan bu? Avg'onmi deyman? Chatish, ha? Gibrid ekanda. Necha pul ekan bu taka? 3,5 aytilish, ha? Aytilishi 3,5 ekan. Mana bunisi echkimi deyman? Necha pul bunisi? 2,5. So'rayaptimi bozor? Qancha so'radi o'qdi?
Birinchi turganda 2 so'ragan, oqtichi 3 so'ragan ekan. Mana bu tarafdan ham bitta ko'rsatib ko'ringlar mana. Afg'onga chatish. Qulog'ini qaranglar, boshqacha, gibrid. Bu qanchaga baraka bo'ldi? 9 million so'm. 9 millionni o'ziga toza, ha? Qisir sovliq 9 millionga ketdi. Semiz ekan. Qadrli obunachilar. Mana bu yoqda ham bor. Nechi pul akam? 10 million. Kashtan, ha? Dumba razrezlari joyida kashtan. 10 milliondan deyapti akamiz. Hozir kirib keldi, savdo bo'lmagan. Bu sovliqmi? Sağolun. Semizidan, ha? Semizidan ekan. Nechi pul sovliq aka? 8 million. Kelishadigan joyi bor, ha? Kami kelishadigan joyi bor. Sarvar aka o'zimni ko'chamdan aka xonim bo'ladi. Telefon raqamini tashab ketganmiz ko'p. Aloqaga chiqaverasizlar. Yana shunday bo'lsa ham yana tashab ketamiz. Ayting aka telefon raqamni. 93lik 799 16 00 ha? 06mi 16mi? 06 00 ha? 06 00 ekan. Shu raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'ringlar, kashtanchik. Yoqda ham bor ekan mana. Aka bu nechi pul mana katta? 5,5 ha? 5,5 savdo bo'lmagan ekan hali. Kattasini aytyapman. Ko'ringlar. O'tgan yilga qo'yib qo'yishdi. Davom etamiz. O'tib ketaylikchi, akam. Nechi pul ekan sovliq, aka? Ha? 7dan. 7dan. Donasimi? Donasi 7dan ekan. Qisir ha bular? Bo'g'oz necha oylik? 2,5 oyda tug'adi, ha? Bo'g'oz variantidan ekan, ko'ringlar. Savdo bo'ldimi? 12'ye verme. Ikkalasini 12 ga so'ralgan ekan. Lekin mana bunisini rangi chiroyli ekan, ha? Hala variantidan ekan, ko'ringlar. Termizniki mezdimi? Sherobodniki. Sherobodniki ekan, qadrli o'g'illar. Sherobodlik akalarimiz olib kirgan ekan. Qari yo'qda bitta katta qo'shqor bor ekan, o'tamiz. Uka nechi pul deyapsan? Yaxshimisan? Bitta burchi kallasini bunday. Ko'ringlar mana. Yirik qo'shqor. Nechi pul ekan? 11. Savdo bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 9ga bo'ldi. 9 ga bo'ldi. Savdosi 9 bo'lgan. 11 deyilyapti. Qo'shqor qo'yinglar. Shishakmi, cho'rimi? Yoshini bilmaysizlar, ha? Lekin semiz qo'shqor ekan, ha? Bu suyagi ham yirik ekan mana. Termiznikimi, Meslimi? Termizniki Mesli ekan. Mana bu akamizda ham bor ekan. Aka sizdagi nechi pul ekan? 6. Donasan? 6ga 5,5. Ha, mana bu 5,5. Mana bu 6. Aytilishi bu. So'rayaptimi bozor? Qancha so'rab turibdi? 8ga 4. 48 ga 4 ekan savdosi. Mana bu 48 ekan savdosi, mana bu 4 ekan. Ko'ringlar, qadrli obunachilar. Lekin mana birinchi turgan suyagi yirik ekan. Mana bu kichikroq variantidan ekan. Mana bu yoqda ham bor ekan. Nechi pul deyapsan ukajonim? 8 million aytilish, ha? Shishakka chiqmaganmi? Chiqmagan, ha? O'tgan yilga qo'zi qo'shib qo'ydi, mana ko'ringlar. So'radim bozor? Qancha so'radi? 6,5. 6,5 so'ragan ekan. Mana aka ko'ringlar. Lekin buni ham suyagi yirik ekan. O'qishga zo'r ekanda. Nari yoqda ham bor, hozir ko'ramiz. Bu juni, sim junlari tozalar. Nechi pul ekan, brat? 7dan so'radimi? Qanchadan? 66 dan. Lekin sifat ekan, sim jun ekan hammasi. Sifat qo'chqorlar ekan, mana ko'ringlar. 7dan aytilishi, 66 dan savdosi. Yaxshi sifat qo'chqorlar ekan. Raketa dumba yaxshi holatda. Mana birinchi turgani qop-qora, tim-qora zo'ridan ekan mana. Kelaverasizlar Termiz mol bozoriga. Mana shunaqa narx-navolar. Kommentariyada fikrlaringizni kutaman. Zang bilan solishtirasizlar. Qaysi bozor arzon? Nechi puldan? 3 dana so'radimi? 2,5 ga bermadingiz, ha? Qo'chqor urg'ochi. Mana bu ikkalasi egizmi? Bunisi qo'chqor, ha? Hariga birinchi turgani qo'chqor ekan. Bu ham urg'ochi deb emas, ha? Urg'ochi ekan. Davom etamiz. Nechi pul ekan aka qo'z qo'chqorlar? 5 dan, ha? 5 dan aytilishi. Hali savdo bo'lmagan menimcha bu akamizga ham qo'z qo'chqorlar ekan mana. Ko'ringlar. Bu akamiz ham ko'p qo'z qo'chqor olib kiradi. Bu yoqda ham bor ekan aka xonimizniki. Qani?
Yaxshimisiz stoga necha puldan ekan? 7 milliondan deyapti. 7 milliondan zo'r ekan, simjunlar ekan hammasi. Necha milliondan? So'radimi bozor? Bozor so'radimi? 63,5 63,5 dan so'ragan ekan bozor. Qo'zi qo'chqor o'tgan yilgi tish buzmagan. Hali tish buzmagan. Mana qo'zi qo'chqorlar o'tgan yilgi gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yaxshi tozalari ekan. Mana bu akamizga bor ekan. Nech pul ekan aka bu? Suyak yerak. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingiz tinchmi? Qancha deyapsiz? 35. Afg'onmi? Afg'on. Ko'ringlar mana qadrli o'rnashlar. Qarashan deyapti akamiz. So'radim bozor aka. Hozir keldi. Savdo bo'lmagan ha, o'g'lim. Savdo bo'lmagan ekan. Hozir kelgan. Ha, mana yerda Jamshid aka ekan bor ekan-da. Mana Afg'onda giganti. Qalaysan, nech pul deyapsan aka? 20 aytilish ha. Afg'on paroda mana aytilish 20. So'rayaptim bozor. Hozir kelding ha. Yoshi panja edi ha. Yoshi panja edi. Mana bu ikki bozor oldin ham chiqqan edi bu qo'chqor, ko'ringlar. Mana Afg'on qo'chqorga qiziqadiganlar bo'lsa, telefon raqam tashab ketaylik. 91lik 727 59 13. Mana shunaqa qo'chqor kerak bo'lsa, aloqaga chiqib berasizlar mana Afg'on. Mana garbanosi ham yaxshi kelgan. Oyoqlari uzun bo'ladi, bilasizlar Afg'onda. Qadrli obunachilar, ko'ringlar. Kimga urug'likka Afg'on kerak bo'lsa, nomerini tashab ketdik. Aka, salom. Sog'liklar. Ya bu o'zimiz aka xonimiz-ku. Olmaymiz bu akani. Hurmati bor ha. Voy, bu yig'laydi aka. Nech pul ekan? 7,5 bu. Semiz ekan ha. Dumbasi ham katta ekan, yumshoq go'shtga. So'radim bozor. 6,5 so'rayapti bozor. Bu ham ko'zi qo'chqorli ekan. Ko'chomdaydi turchi. Mana ko'ringlar. Qo'chqorlar yaxshi sirqdi, katta qo'chqorlar. Nech pul ekan aka? 9 aytilish ha. Aytilish 9 ekan. Cho'rimi deyman aka? Cho'riga chiqqan qo'chqor ekan. Mana garbanosi ham shishib ketibdi. Burunlari. Ko'ringlar. So'radim bozor. Bozor so'radim. Qancha so'radi? 7 million 800 ha. Bozor 7 million 800 so'ragan. Mana ko'ringlar qadrli obunachilar. Katta qo'chqorlar narxi. Mana bu yerda tashdan sovliq bor ekan. O'tib olaylik. Tinig'idan ekan. Qisirmi aka? Qisir ha. Ikkalasi ham qisir ekan. Tashdan sovliq qaranglar. Qanchalik simjun tinig'idan mana puxi yo'q ekan, bironta. Tiniq ekan. Aytilish qancha aka? Aytilishi 7 million deyapti aka. 26dan so'rashdi. Bozor. Yoshmi deymi ikkalasi ham? Bir tutdan ha, yosh ekanda. Lekin mana o'ta zo'r ekanda, simjun. Ko'ringlar mana narx-navolar ko'ryapsizlar. Mana shunaqalar uchrab qoladi. Mana shunaqalar uchrab qoladi. Qadr bo'lmasa bitta narsani aytib o'tib ketaman. Bozordagi taktikani aytaman. Mana termil mol bozorga mana olib sotarlar keladi. Ba'zi cho'ponlar ham keladi. Mana shunaqa hisorlar teradi. Keyin borib qo'raga qo'shadi-da, narxini 9-10 million deb o'tiradi. Mana akamiz o'zi arzon. Mana shunday hisorlar chiqib qoladi kashdan. Qo'raga qo'shib o'rgandan keyin narx ham patolog bo'ladi-da. Shuning uchun bozorga o'zlaring aylanib yursalaring mana shunaqa hisorlar uchrab qoladi, tozalari. O'shaqa sirlari ham bor, o'shaqa taktikalar bor, o'yinlar. Har xil odam bor bozorda. Yana o'zimizni akamiz to'rasiga adashib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akajon. Rahmat, o'zingiz tinchmi? Nech puldan aka bular? Shular 8 dan ekan. Qancha so'rayapti bozor? Bozor har xil aka, 34 gacha so'rayapti. 34 gacha so'rayapti bozor. Bozor 34 gacha so'rayotgan ekan. 3 million 800 deb ko'zalarimiz. Mana bozorda ko'rdilaring. Videolarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qo'ldan kelgancha yoritdik. Videolarimiz yoqsa like, yo'qmasa dislike bosishni unutmanglar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.